Assalomu alaykum, sharxonli aka ukalar. Xudo xohlasa, do'konlar ochib olganmiz. Kelaverasizlar. Kepaklarimiz keldi, yangi partiya. Narxlari arzon narxlarda keldi, o'ta go'zal narxlarda keldi. 35 xil don mahsulotlarimiz, ularni ham o'ta arzon narxlarda qilib beraveramiz, оптом narxlarda ulgurji. Kelaverasizlar, aka ukalar. Siloslarimiz ham yangi partiya kelgan mana. Beda presslar, yer yong'oq press, hammasi bor. Kelaverasizlar. Arzon narxlarda qilib beraveramiz, оптом narxlarda. Chorva yem bo'yicha nimaki bo'lsa, xudo xohlasa, hammasini qilib beraveraman. Оптом narxlarda qilib beraveramiz, aka ukalar. Kelaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Pastga nomerlar yozib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Manzil: Asaka Sharxon yo'li, Gultepa masjidga yetmasdan.